بسم الله الرحمن الرحيم كتاب حامدين حامدين كتاب ديگن خب بو يرده بس اكتا سوزنا بربريگي قوشب بيرشمز كيرك كتاب كتاب مانا حامدون حامد ديگن بس بو يردن حامدين كتاب ديگن اكتا سوزنا بربريگي قوشمز كيرك خب كتاب حامدين مانا حامدين كتاب كينجسنا اوزمز مستقل بجرمز دفترون دفتر Ammarun Ammar. Demek biz Ammar'ın defteri demokçu bulsak, bu yerge defteru Ammar'ın kılamız. Birinciden defterundagi terminini alıp taşlayımızda defteru kılamız. İkinciden Ammar'ın kılıp r'ni in kılıp yazamız. Şunda Ammar'ın defteri yüzüge gelet. Hakibatun Bilalun. Hakibatun çamadan Bilalun, Bilalun Bilal degeni. Biz bu yerda Bilolning chamadoni demoqchi bo'lsak, haqibatundan tanvinni olib tashlaymizda, haqibatu Bilalin qilib lini tanvini bilan yozamiz. Shunda Bilolning chamadoni bo'ladi. Ya'ni ikkita so'zni bir-biriga qo'shdik. Buni arab tilida izofa deyiladi. Izofa eslab qolamiz. Sayyaratun mashina, Abbasun Abbos. Biz bu yerda Abbosning mashinasi demoqchi demoqchi bo'lsak, sayyaratu qilamiz, keyin abbasin qilamiz. Tushunali? Sayyaratu tu bo'ladi, abbasin sin bo'ladi. Shunda Abbosning mashinasi bo'ladi. Qalamun qalam, aliyun ali. Alining qalami demoqchi bo'lsak, qalamu aliyin qilamiz. Shunda ikkita ismni bir-biriga qo'shdik, buni arab tilida izofa deyiladi. Qalamu aliyin, qalamu aliyin bu yerga yozamiz. Tarjimasini ham yozib qo'yamiz. Baytun Muhammadun. Baytun uy degani Muhammadun Muhammad. Ismi bu yerda biz Muhammadning uyi demoqchi bo'lsak, Baytu Muhammadin qilamiz. Muhammadning uyi bo'ladi. Bu yerga yozamiz, tarjimasini ham yozib qo'yamiz. Nashatun faoliyat. Xo'p. To'g'risini topamiz va qizilda bo'yaymiz. Qalamun, qalamu Bilalun. To'g'rimi shu? Bilolning qalami deyilyapti. Birinchidan qalamu to'g'ri, lekin Bilalun emas, Bilalin bo'lish kerak. Qalamu Bilalin, Bilolning qalami. Mana bu yerda to'g'ri. Keyingisi qalamun Bilalin. Demak, bu yerda tanvin bor. Tanvin bo'lish kerak emas. Bir ism ikkinchi ismiga qo'shilganda birinchisi u bo'ladi. Yoki a yoki i. Tushunali? Hozir biz bu yerda chalg'imaymiz, u qilamiz. Qalamu Bilalin demak ikkinchisi to'g'ri ekan. Buni chiroyli qilib bo'yaymiz va daftarimizga chiroyli qilib yozishni ham o'rganib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.